Hammaga assalomu alaykum, yurtdoshlar. Dar Italianda 3-etajda 3 xonali kvartira sotib chiqdi. Xonalari alohida alohida. Remonti bilan, sharoiti bilan, do'stlar. Marshrutkalar, gaz, suv, свет, o'qishlar, universitetlar, под курс, подготовительный kurslar, magazinlar, Dar Ital sizlarga kerak bo'lsa, hamma sharoiti bor, do'stlar. Zo'r точка da. Bu tomonimiz Amir Temur istirohat bog'i, markaziy dehqon bozor, bu tomonimiz buyum bozorimiz, akademik litsey, Urdu universitet, Darital. Bomba точка da 3-etajga ko'tarilamiz, 3 xonali kvartirani tanishib chiqamiz. Layklarni bosib kuzatinglar, yaqinlarga tashlab qo'yinglar, do'stlar. Qani, ketdik. Eng do'stlar, kvartiramizni ichkari qismidamiz. Yurtdoshlar, joyimizni girish qismini, podyezdimizda ikki xonadan ikki kvartira bo'ladi. Прихожий mebellari bor, спальня si, zali, bu yerda yana bir zal, кухня si, yana bu yerda, do'stlar, санузел i bo'ladi. Oshxonadan boshlaymiz. Ko'rishingiz mumkin, maksimal sharoit bor. Отопление, isitish tizimlari yana bu yerda. Gaz, suv, свет dan muammo yo'q, jalyuzi pardalar, oynalar, gaz plita, вытяжка si, gaz счетчик lari, посудомоечный и кухонный mebellar, kafel fartuklar bo'lgan. Холодильник ham bor ekan, do'stlar. Laminat qilingan, полный сплошной hamma yeri, do'stlar. Ko'rishingiz mumkin, обой dan chiqib turibdi, моющий обой lar. Санузел ga girish eshiklar akvaplastik ramladan, vannasi смеситель da taqilgan, до потолка kafellar. Do'stlar, короб lar ishlangan, santexnik ishlar uchun отдельный unitazi, bu yerda Ariston. Bu yer o'zi раздельный bo'ladi, смешанный qilingan, qo'shib berilgan ikkisi. Zalimiz bu yerda, do'stlar, laminat to'shalgan, ajoyib обой lar, моющий обой lar, pardalar taqilgan, lyustralar и потолок tevaraklari, освещения lar, galogenlar tashlangan, do'stlar. Bu tomonimizda yana bir zalimiz, ko'rishingiz mumkin. Zala gap yo'q. Kengligidan laminat to'shalgan, моющий, ajoyib gullar bo'ylab urilgan. Balkoni bor bu tomonda, do'stlar. Pardalar ham и konditsionerimiz bor. Aytib o'tmabmiz. Ko'rishingiz mumkin konditsionerlari. Lyustralar tevaraklarida yana освещения lari bilan. Kelinglar, savdolashib, avtomatlar chiroq o'rnatilgan ekan girish qismida. Bu yoqda спальня miz. Спальня ga kirgan bo'lsak, полный yine shkaflari. Так, bu tomonda спальня si, televizori. Gap yo'q, akvaplastik ramli oynadan isitish tizimlari bor. Rahmat bizani qo'llab-quvvatlab o'tirganlar, layklarni bosib o'tirganlar. Ilohim Alloh taolo hammangizga shunday bir ajoyib joylarni nasib etsin. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr, omon bo'ling, do'stlar. Bu tomonda verandamizni ko'rsatmaymiz. Verandasi ham bor. Salomat bo'ling.